Salom, qandaysiz? Siz bilan tanishib kelganim yaxshi. Mening ismim Zarina, men urologman. Va men Men's Power Free davolash haqida hamma narsani tushuntiraman. Qaysi erkak o'zining erkakligini oshirishni, har kuni energiyasini oshirishni va hatto jinsiy olatni hajmini, qalinligini va kuchini oshirishni xohlamaydi? Erta zaryadga tushish, zaif erektsiya va past kattaligi yoki qalinligi kabi muammolar butun O'zbekiston bo'ylab minglab erkaklarning hayotini bezovta qiladigan muammolardan biridir va 35 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan erkak kishi tobora keng tarqala boshlaydi. Ammo ular mavjud bo'lmasligi kerak. Bunday holatlarda aksariyat erkaklar bozorda mavjud bo'lgan stimulyatorlarga, masalan, mashhur kichkina kokga murojaat qilishadi. Ushbu mahsulotlar bilan bog'liq katta muammo shundaki, yurakni juda tezlashtirish va sog'liq uchun juda xavfli bo'lishdan tashqari, ular hali ham juda lahzali ta'sirga ega, ya'ni bir necha soatdan so'ng muammolar hamma narsani normal holatga qaytaradi. To'g'rimi? Keyin uni qayta-qayta olishingiz kerak. Colorado universiteti olimlari jamoasi aksariyat odamlarni bezovta qiladigan ushbu muammolarga yechim topishga intilib, tabiiy faollardan tashkil topgan yangi stimulyator qo'shimchasini kashf etishga muvaffaq bo'lishdi. Va O'zbekistonda u juda muvaffaqiyatli bo'lib, sotuvlar soni bo'yicha kokdan oshib ketganini, O'zbekistonda esa yaqinda chiqarilganini esladim. Ushbu guruh olimlari tomonidan kashf etilgan ushbu yangi innovatsion formula tijorat sifatida Men's Power Free tos sohasidagi qon oqimini oshirish, kuch va virlilikni, shuningdek hajmi va qalinligini oshirishga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Hozirgi kunda O'zbekistonda erkaklarning 67 dan ortigi har kuni erektil kasalliklar bilan bog'liq ba'zi muammolardan aziyat chekishadi. Erkaklar salomatligi bozorida tubdan o'zgarish bo'lishi kerakligini ko'rgan soha mutaxassislarini ogohlantirgan statistika. Ushbu rag'batlantiruvchi birikmaning formulasi tanani jinsiy olatni sohasidagi qon oqimini doimiy tiklashga majbur qiladi. Men's Power Free O'z formulasida konsentratsiyalangan tabiiy aktivlarga ega, yurakni yoki yon ta'sirini tezlashtirmasdan, bu qon oqimini ko'paytirish uchun muayyan miqdorda. Biroq men sizga juda muhim ogohlantirishni beraman. Bu davolanish dorixonalarda sotilmaydi, Amazonda sotilmaydi, Facebo guruhlarida sotilmaydi, faqat rasmiy veb-saytda sotiladi. Sizga yordam berish uchun men sizni internetda biron bir qalbaki mahsulotni sotib olishingizga yo'l qo'ymaslik uchun mahsulotning asl veb-saytini quyida qoldiraman. Bu yerda siz davolanish samaradorligini ishlatish va isbotlash uchun 365 kunlik kafolatga egasiz. Sotib olish juda sodda bo'lishi uchun ismingiz va telefon raqamingizni to'ldirishingiz kerak va Men's Power Free jamoasi sizning holatingizni yaxshiroq tushunish va sizning ishingiz uchun davolanishning aniq miqdorini tavsiya qilish uchun siz bilan bog'lanadi. Ushbu tabiiy faol moddalar tos sohasidagi qon oqimini 17 barobarga oshiradi va 35 yoshdan keyin erganlikni oshiradi. O'zbekistondagi Colorado universiteti olimlari jamoasi 6 yillik tadqiqotlar va ko'plab tajribalar va sinovlardan so'ng, ideal kombinatsiyada qaysi faollar 35 yoshdan oshgan erkaklarning erkaklik darajasini doimiy ravishda 17 barobar ko'proq oshirishi mumkinligini aniqlay olishdi. Olimlarning fikriga ko'ra, jinsiy olatni kattaligi va qalinligi, shuningdek uning erektil tuzilishi, erkaklik va erkaklarga xos energiya aniq bu tos sohasidagi qon oqimi darajasi. Genetik moyillik tufayli mintaqada qon oqimi darajasi juda past bo'lgan erkaklar bor. Bu azoning hech qachon to'liq rivojlanmasligiga olib keladi va juda erta o'sishni to'xtatadi. Natijada kichik yoki ingichka jinsiy olatni paydo bo'ladi. Bundan tashqari, yillar davomida mintaqada oqim darajasini tabiiy ravishda pasaytiradigan erkaklar ham bor. Bu esa o'z vaqtida noqulaylik, erta zaryadga olib keladi. Shuningdek, kundalik ravishda energiya va tasarruf etishmasligiga olib keladi. Men's Power Free bu O'zbekiston va dunyodagi odamlarni bezovta qilayotgan muammolarga qaratilgan tadqiqot natijasidir. Tadqiqotda Yevropa, O'zbekiston va Braziliyada ishtirok etgan odamlar quyidagilarni xabar qilishdi. Kundalik ravishda energiya va energiyani oshirish. To'g'ri vaqtda ko'proq energiya. Erta bo'shashishda yordam. Hajmi, qalinligi va kuchini ortdi. Men's Power Free formulasi O'zbekiston va Yevropada minglab erkaklarning hayotiga yordam berdi va endi minglab amerikaliklar o'z hayotlarini doimiy ravishda o'zgartirmoqdalar. Men's Power Free tabiiy aktivlardan iborat bo'lganligi sababli yurakni tezlashtirmaydi, yon ta'siri yo'q va kontraindikatsiyalarga ega bo'lmaydi va Men's Power Free'ning O'zbekistonda va butun dunyoda ommalashib borayotgan ommabopligiga hissa qo'shmoqda. Uzoq va uzoq muddatli montaj. Faol qoziqorin sizning erektsiyalaringiz haqida g'amxo'rlik qilish uchun mukammaldir. Shuning uchun siz faqat sherigingizni qoniqish haqida tashvishlanishingiz mumkin. Men's Power Free bilan siz uzoq umr ko'rasiz. Biroq ushbu qo'shimchaga bo'lgan talab so'nggi kunlarda oshdi. Men's Power Free'ning har bir shishasi FDA ro'yxatga olingan, FDA tomonidan tasdiqlangan korxonada ishlab chiqarilganligi sababli qo'shimchaning yangi partiyasini ishlab chiqarish vaqt talab etadi. Shunday qilib, uni tugashidan oldin sotib olish uchun tezda harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Men's Power Free jinsiy olatni hajmini va hajmini hayratlanarli tarzda oshiradi. Siz yaxshi natijalarga erishish uchun uni 3 oylik davolanishdan foydalanish tavsiya etiladi.
Umid qilamanki, men sizga yordam berdim. Bu davolanish orqali jinsiy olatni kattalashtirishingiz mumkin.